vatan himoyachilari kuni munosabati bilan hududlardagi harbiy o'quv maskanlarida vatan posbonlari tinchligimiz xavfsizligimiz tayanchi shiori ostida vatanparvarlik tadbirlari ham o'tkazilmoqda vatanga sadoqat oyligi doirasida vatan posbonlari tinchligimiz xavfsizligimiz tayanchi shiori ostida tashkil etilgan tadbirda milliy tiklanish demokratik partiyasi va mirobod tumani hokimligi shuningdek faxriy mehmonlar ham ishtirok etdi dastlab temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyi o'quvchilari tomonidan tayyorlangan maxsus harbiy chiqishlar yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi sahna asarlari orqali o'quvchilar boy tariximiz buyuk siymolar portretini gavdalantirib o'z ijodiy salohiyatini namoyish etishdi bu kabi uchrashuvlarimiz e, bizlarda doimiy ravishda işte, bo'lib turadi harbiy yo'nalish bo'yicha harbiy bilim bo'yicha o'rganamiz savol javob qilib fikr almashamiz va ularning fikrini amalda qo'llashga harakat qilamiz mamlakatimizda biz yoshlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan va shu sharoitlardan foydalanib kelajakda vatanimizga sadoqatli fidoyi ofitser bo'lib xizmat qilishga va'da beramiz hozirda dargohimizda biz yoshlar uchun barcha shart sharoitlar prezidentimiz tomonidan tashkil etilib berilgan yuqori malakali ustozlar yuqori malakali serjantlar dars berishadi hozirda man aniq fanlar yo'nalishida fizika matematika bo'yicha tayyorlanmoqdaman kelajakda milliy gvardiya jamoat xavfsizlik universitetiga topshirib o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlar akademiyasining kursanti bo'lib o'zbekiston respublikasiga isdidildan xizmat qilishga harakat qilaman tadbirda so'zga chiqqanlar o'g'lonlarni bayram bilan tabriklar ekan yurt ravnaqi farovonlik yo'lida ularning roli beqiyos ekanligini ta'kidladi vatan bu oiladan boshlanadi oila ham bitta kichkina qo'rg'on hisoblanadi ana o'sha oilani mustahkam bilgan oilasini muqaddas bilgan oilasini sevgan va oilasida tarbiyalanayotgan farzandlarni vatan ruhida tarbiya berayotgan ota onalarni ham bugun vatan himoyachilar kuni bayrami deb turib tabriklashimiz mumkin bizni butun qo'rg'onlik himoya qiluvchi o'g'lonlarimiz bor o'g'lonlarimiz bor ekan biz har bir o'tayotgan ko'chalarimizda ish jarayonimizda oilamizda va o'zimizni erkin his qilamiz yurtimizdagi barcha o'g'lonlarni qurolli kuchlarimizning o'ttiz ikki yilligi vatan himoyachilari kuni bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz uchrashuv so'ngida faol va tashabbuskor xodimlarga shuningdek faxriy ustozlarga tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi. Alisher navoiy nomidagi toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetida 14 yanvar vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi vatan himoyachilari yurtning tayanchi shiori ostida o'tkazilgan mazkur tadbirda universitet pedagog jamoasi hamda talabalar ishtirok etdi <im> alisher navoiy nomidagi o'zbek til adabiyoti universitetida olti mingdan ziyod talabalar tahsil oladi bizning universitetimizda juda katta shodiyona bayram chunki vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan talabalarimiz o'z chiqishlarini namoyon qilishdi bunda talabalarimiz o'zlari video videoroliklar she'rlari raqslari kuy qo'shiqlari bilan barchani xushnud etishdi bu talabalarimiz o'z iqtidorini ko'rsatish uchun vaqtlardan o'sha mazmunli foydalanish uchun o'z ustlarida ishlab borishadi va bularni yanada o'sha ma'naviy tadbirlarda faolligini oshirish uchun ularning ichidan qalqon guruhini shakllantirgan qalqon guruhini a'zolari bu talabalarni o'zlari shu har bitta ma'naviy tadbirlarga har bitta sport tadbirlariga o'zlari jalb qilib o'zlari rahbarligi holda shu tadbirlarni olib borishadi shuningdek tadbirda so'z olganlar vatan himoyasi faqat sarhadlarda yurtni qo'riqlashgina emas balki uni sevish uning ertasiga o'zini daxldor sanash yosh avlod ta'limi va tarbiyasiga befarq bo'lmaslik kerakligini alohida ta'kidlab o'tishdi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bizda har doim universitetimizda bo'lib o'tadi biz uh, har bir tadbirda faol ishtirok etishga harakat qilamiz lekin bunisi alohida tayyorgarlik bilan bo'ldi bunday tadbirlar bizni ijtimoiy faolligimizni oshiradi va kelajakda o'z ish faoliyatimizni davom ettirishda ham yordam beradi tadbir davomida talabalar tomonidan ijro etilgan yurtni madh etuvchi she'rlar hamda kuy qo'shiqlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi